Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni jigarni mustahkamlovchi malhamlar bilan tanishtiraman. Jigardagi kasalliklarni bahorda davolagan ma'qul. Har qanday jigar xastaligini behi suvi yaxshi davolaydi. Buning uchun behi sharbatidan kuniga 1-2 kosa ichish kerak bo'ladi. Necha kun ichish kasallikning og'ir yengilligiga va eski yangiligiga qarab belgilanadi. Jigar qurishi kasalini bartaraf etishda 60 gram asalga 3 gram yalpiz suvini qo'shib 3 mahaldan ichiladi. Shirin anor suvini muntazam iste'mol qilib yurish jigarni tozalaydi va quvvatini orttiradi. Limon suvini shakarli choyga aralashtirib ichish jigarga quvvat bag'ishlaydi. Oshqovoqni suvda qaynatib yeyish ham jigar haroratini pasaytiradi. Xandon pista mag'zi jigar sovuqligiga davodir. 1,5-2 gram qalampir munchoqni yanchib, yangi sog'ilgan sigir suti bilan nahorga ichilsa, jigarga quvvat beradi. Kuniga 80-100 gram shavel yeb yurilsa, jigarni mustahkamlaydi. Baliqni olovda kabob qilib yeyish zaiflashgan jigarga juda foydali. Jigar kuchsizlanishini davolashda zafaron, anor doni va mayizni urug'i bilan chaynab yeyish qo'l keladi. Oshqovoq suvi jigarga nihoyatda foydali. U sariq kasalligining oldini ham oladi. Har kuni 3,5 gram zira iste'mol qilib yurilsa, jigarni mustahkamlaydi. Kuniga 3 donadan achchiq bodomni asalga qo'shib yeb yurilsa, jigar xastaliklariga davodir. 20 gram semizot urug'ini yanchib, elakdan o'tkazib, shakarli suv bilan ichilsa, jigar haroratini pasaytiradi. Sabzini suvda qaynatib, so'ng u asalga qo'shib yeyilsa, qonni tozalaydi va jigarga yordam beradi. Quruq o'rik peshob haydovchi bo'lgani uchun jigar faoliyatini yaxshilashda ham qo'l keladi. Bodring, sabzi va lavlagi suvini olib, aralashtirib ichilsa, jigar xastaliklarini davolaydi. 15 gram qovun urug'i yanchib yeyilsa, jigardagi tiqinlarni ochadi. Qurutni suvda ezib ichish jigar haroratini pasaytiradi. Shirin olma sharbati va anjir jigarni quvvatli qiladi. Sirka va asal qo'shib yeb turilsa, jigar xastaliklariga shifo bo'ladi. Jigari xastalangan bemorlar tovuq go'shti, anor, mayiz, no'xat iste'mol qilishlari, qatiq ichib turishlari kerak bo'ladi. Doimo salomat bo'ling.